Nima bu? Amaki, oshiradilar. Nimaga oshirasiz ular? A shu yerda o'g'li istingiz-ku. Bular sochni taqatmoq kerak. Qo'ymaydi qo'yma. O'z o'yima. Asal boshini tezroq harakat qilishimiz kerak edi. Ko'chada очередь ko'payib ketdi. Hozir odam kelsa hammamizni o'ldiradi, tushundingizmi? Vo. Alo. Hamsoya, o'g'lim siz tarafga qarab qochayapti. Katman patman bilan urib saqla. Ada, amaki, nima qilay? Kasbim shunaqa. Bunga qarangda, nima qilayman hozir buni? Man nima qilay? Qo'ying, urmang, buni o'ylantirasiz, keyin kallasi ochiladi hamsoya. O'ylantiring buni. O'ylanasanmi? Nima? Nima? O'qing hamsoya. Iloyim yaxshi bo'lsin. Ha. Rahmat sizga, rahmat. Man aytdim, o'ylantirsangiz qulog'ingiz tinchiydi dedim. Dadajon, men ketaman. Ha, nima bo'ldi? Tinchlik? Onam uyiga ketaman. Ha, nimaga urdimi? Yo'q. So'kdimi? Yo'q. A, nima qildi? Hech qilgani yo'q. 2 kundan beri makiyaj, прическа, makiyaj, прическа. Sog' bo'lasizlar. Ketinglar, to'xtang, hali yarmini bo'lganim yo'q-ku. Hamsoya. Bachangizni kallasiga tepsa maylimi? Teping.